Haqiqiy sariyog', haqiqiy lazzat. Boshla Dilshod. Yo, sen boshlagin. Sen boshlagin, kadrda mundoq bo'lib sen boshlasang siz zo'r bo'ladi. To'g'ri, lekin men boshlasam odamlar boshqa kanalga o'varishi mumkin. Yo, nima boshqa konstitutsiya kelaydi. Xafa bo'lishini kutib o'tirgan muxlislar boshqa kanalga olmaydi. Sen uchun ko'rmaydi, men uchun ko'rmaydi xafa bo'lishini. Xafa bo'lishini ko'rsatish uchun ko'radi. Mayli. Boshla bo'p. Mayli, mayli. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Assalomu alaykum Zo'r TV telekanalining tomoshabinlari. Xafa bo'lishi yo'q ko'rsatuvi yana efirda va siz kutgan boshlovchingiz Sanjar Pardayev. Assalomu alaykum. Xafa bo'lishi yo'q ko'rsatuv yana yangidan yangi sonlari efirda. Bizning bosh homiyimiz Bravo sut va sariyog' mahsulotlari. Dilshod qarishtirganing uchun rahmat. Ha, aytgancha Dilshod ergashibdi. Biz hali xafa bo'lishimiz, hozir casting ketyapti. Har bir boshlovchilarni olib chiqib, bitta-bitta sonda oldingi safar ko'rgan bo'lsangiz, Davron bilan hammatta boshlovchilik harakat qilib ko'rdik, lekin bo'lmadi. Bo'lmadi. Samlar harakat qilib ko'ramiz, bu Dilshod ergashib edi. Demak, bugungi dasturimizda xafa bo'lishimiz. Sanjar hozir bugun dasturimizdan ko'rib yana o'sha kunga qaytib qoldim. Xafa bo'lishi ko'rsatdi. Bunaqa mashtabli hali syomka bo'lmagan edi. Biz MCS xodimlariga minnatdorchilik bildiramiz. Qahramonimizdan taklif qilib gaplasha qolaylik. Che. Bo'lmasam qahramonimiz yoshlarning ichida juda ham mashhur bo'lib ketgan. Juda tez mashhur bo'lib ketib qolgan bolalar. Bir kunda. Juda mashhur. Gapirma. Lekin qiyin, naqa bo'lish ham qiyin. Bitta da mashhur bo'lish ham qiyin. Juda ham qiyin. Internet yulduzi desa ham bo'ladi. Blogger. Blogger. Dilimi. Nima? Dilimi. Dilimi blogger taklif qilamiz. Kedirsan. Kecha xafa bo'lib ketib olgan bola. Yig'lab. Yig'lab. Bular hozir ko'rinishi qotdi bo'lgan bilan yoshi kichkina deydi. Yoshi kichkina. Ya'ni yig'liydi bular hali. Men o'zim ham achinib ketdim o'sha kuni yosh bolamsizdan shunaqa kulib qo'ydingmi deb. Dilshod salomlashib ol. O'zing tanishtir, o'zing tanishtir. Assalomu alaykum hurmatli bizni kuzatuvchilar. Men Dilshod Nazarov, internetda blogger Dilimi. Yoshim 21 da. Faqat tumanida edi boshlab qolsam. Manzilingizni ham ayting, bo'yingiz, vazningiz. Qanaqa qilib, qanaqa kelganingni ham aytib o'tgin. Nimada kelding? Qanaqa mashina deyasan? Damazda keldim. Damazda? Damaz yaxshi, ham ko'pchilik yurasizlar komandam. Dilimi komandasi. Lekin Dilimi komandasi ahil ekan. Juda ham ahil ekan. Juda ham ahil ekan. Biz yoningdagi bolalarga chiqib turib, "Keshu bola bilan hazil qilamiz" deganimizda yo'q deyshdi. Keyin biz bildik, internetlaringizni kuzatdik, Instagramlaringiz bor ekan. Doston Ergashevga chiqdi. Dilimi jamoasini Doston Ergashev ko'ndirdi. Bizni ko'ndira olmadik. Ahil ekan komanda. Qancha harakat qildik ko'ndirishga ularni yo'q deb turib olishdi. Hammasi oyog'ini tirab oldi, lekin baribir kaltini topdik. Zo'r okaxoningiz bor ekan. Yuragini chirordilar lekin o'sha kun to'g'ris. Shovallab qoldim deb o'yladim, lekin o'sha kuni syomka qilishimiz kerak edi, aynan. Ozda o'zi ovozimni qirib bor, battar chiqmay qoldi. O'sha kuni o'zi istoriya deb qo'ydimmi? O'sha kuni sizni yomonlar. Yomonlaman, ko'rdi, maza qildi. O'sha Instagramlarda har xil hazillar qilib yurasizlar. O'zing shu hazilga tushib qo'yganing qanaqa bo'ldi? Oxir bo'ldi-da, qanaqadir. Yaqin insonim, mana Doston ekan, yaxshi ko'raman, o'kiyam. Ko'chada ko'pchilik bizani Doston ham aka-uka deb o'ylaydi. Tug'ishgan. Oilani farzandi aka-uka deb o'ylashadi. Ishqilib o'sha voqeadan keyin aka-uka garchiligingiz yo'qolib ketmadimi? Yo'q, yo'qolmaydi. Lekin yaxshimi? Yaxshi. Bo'ldi. Asosiy yaqin insoningiz yo'q bo'lib qolsa, hozir Dilshod, biz mana shu xafa bo'lishi jamoasi nima haqida gaplashayotganimiz Dilshod, lekin xafa bo'lishi muxlislari bular nima haqida gaplashyapti? Doston Ergashevga nima bo'ldi? Nimaga aka-ukachiligi ta'sir qildi deyshotdi. Lahmani ko'rdik-da, keyin gaplashamiz, bo'ladimi? Marhamat. Xafa bo'lishi yo'q.
Dostum, hoş geldiniz. Yaxşı mısınız? Salam aleyküm. Sizlere qalaysınız? Qalaysınız. Siz yaxşı mısınız? Rahmet. Yordamingiz kerak sizga. Nima xizmat aka? Bemalol eshitaman. Blogger barabari Dilime degan ukes. Dilshodmi? Dilshod. Aha. O'sha bilan bitta hazilimiz bor edi. Xo'p. Sizni yordamingiz o'tdi kerak bo'ladi. Voqea Toshmo'rida bo'ladi. O'zingizni. Aha. Mahallangiz tomonda. Toshkent dengizida. Toshkent dengizida bo'ladi. Shaqqa Dilshodni olib berishingiz kerak. Qolganini o'sha yerda IMCS xodimlari hammamiz o'tirib kelishib gaplashib olamiz. Bir konda boramiz faqat. Bo'ldi, olib beramiz aka. Bo'ldi, rahmat. Joningiz sog' bo'lsa, shu bo'ldi faqat. Shu, shunga chaqirildik. Bo'ldi, endi bunaqa ishlar endi to'g'risi Dilshod endi o'zimizni ukamiz. Nima desa yo'q demaydi. Siz o'tgan iftorlikka chaqirasiz, mehmonga chaqirasiz, bo'ldi. Men mehmonga chaqirdim. Qanaqa xafa bo'lishni ko'rsatib deb aytishingiz shart emas. Mehmonga iftorlik qilib beraman, siz o'sha iftorlik qilib kelamiz keyin. Iftorlik qilib berishim kerak edi, qakarasan. Bolalar hammasi joyida, ertaga ko'rishamiz. Xudo xolasa. Mana bu GoPro kamerasi. Dilshodning mashinasiga kamera qo'yish imkon bo'lmadi, o'shaning uchun yo'lda bilmayman. Backstage olamizmi, yangi loyiha qilamizmi? Nimadir qilib syomka qilib berishingiz kerak menga yo'lda. Shunda biz endi uni amallab. Aldab sizni. Endi oxirgacha yordam berib turasizlar, xudo xolasa zo'r bo'ladi. Bo'ldi, xafa bo'lmasa bo'ldi aka. Yaxshi bo'ladi, xotiramiz. Mana mashinada olamiz-da, aka. Bo'ldi, bo'ldi. Qalmonni tortib berishgandan keyin, shakl bergandan keyin suntida qanaqa qop chiqib ketamiz. Buni havosi bo'lmasa, jilet ham kiymaydi. Maxsus asbob anjomlarimiz bor o'zimizda. Vadalasi boradi. Ash havo balon taqadi bu akaga. Keyin bemalol sekin ochib ketaveramiz. Shumki qo'yib beradim shuni suntegida. Shu layqalanganda havo chataligi uchun o'tgan safar ham uchini qildik, mashtak to'q mashg'ulot o'tkizib berdi. Hozirgina kamera xira chiqib qoladi. Unda bizni sizlarga MTS xodimlariga, vadalasizlarga do'stona ishonsak bo'ladi. Suvga tushgandan keyin bir o'sha tapchanni oldidan olib chiqib, bu yoqqa olib chiqib o'tki o'tkazib turasiz, qurintirib. Do'stona sizlarga, sizni xudoga topshirdik. Xafa bo'lish yo'q. Assalomu alaykum. Ey bizlar. Insonimizni kuzatayotgan aka GoPro keyinchalik yo'qolib ketmasa, egasini bersa aka kimmizga. Bunaqa backstage'larni olib yursam faqat tit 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 qo'yinar ekanman. Yana qaplaydan keyin. Yarana so'qmadi. Bu so'qmaydigan bola xolasa, bir insona o'tiring. Sir. Shot olib o'tiring. Bir go'zal manzara, bir ajoyib dasturxonda. Qani, nima qilaylik? Kamera tezroq ketsin. Aplikatsiya yo'qolmasin, har bir narsani yaxshi ko'rib o'tiradi. Bu bobuslar ko'rmaysizlar-ku? Qanday saka, nimalar bo'lyapti bir? Ular o'rtog'im. Bobur, Bobur. Kechalaringiz yaxshi o'tgan. Dilshod. Men ko'rga chaqirganim yo'q o'tgan. Men toza havoda mana suv bo'yida mana Turetskiyda baliqlari vaqti zo'rdi. Lekin azaldan bir eshitgan bo'lsangiz, Toshmo'rida katta baliq bor deyishadi, eshitganmisiz? O'sha baliq shotda. Bu boshqa joy ekan yoki biz aylanib yo'lni boshqa joydan keldik. Yoqdimi manzara? Yaxshi gapdi. Hali hozir ular qolashdi to'g'ri. Muzikalar ham tanish mana. Meni joyimga keldi. O'tiroq ishamiz. Voqea joyida kim bor, bolalar? Men borman, men turman endi. Men tirakim vazavozda tayyormi? Ha, bo'lib ketgan suv ichiga. Uka bo'lib eslarga tushib qoldimiz, mayli, endi nima deymiz? Xush kelibsizlar. Bizdan joyda yoqdim. Cho'tga. Nazda Dilshodni bugun Toshmo'rga sayohatga chaqirdik. Italiya qilib ketadi ukam. Xudo xolisa shu tanda. Kelinglar bir go'zal manzaraga. Ko'rishimiz, gap bo'lishimiz kerak. O'sha o'zi Toshkent City'de Ano joyda dostonaga chiqish kerak edi. Tezroq suvga olib tushib ketish kerak va darvoza suntegida qolib ketishdi. Dostonga e'tibordik. Tashvishga kerak edi. Shuni bir ichish kerak edi. Endi hali ozgina mom. Baliqni yaxshi ko'rasizmi? Baliq. Qanaqa baliq? Qo'rilgan. Sazami, dansalog.
Dostan sakraysa. Yüreğimde
tiz rakilleri. Dilin tuş yok bir tane lazı. Oy sakra var da onca yürü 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 sakra var. Yürü yürü. Xafa bo'lishoq Xafa bo'lishoq Xafa bo'lishoq Xatlarimiz qaltis biroq Qalblaringiz urushdan biz yiroq Oz-moz ko'ngillarni ko'taray deymiz Buning uchun aslo xafa bo'lmaysiz Yashirin kameralar har tarafta Har qanday holatda ham sen kulib boq Zo'r TV'da bizni ko'ring har hafta Xatlarimizga xafa bo'lishoq Xafa bo'lishoq Xafa bo'lishoq Xafa bo'lishoq Xafa bo'lishoq Xafa bo'lishoq Bitta savol qiynayapti meni hozir. Chizdan nimalar o'tgan o'sha kuni? Men ko'rdim, men o'sha yerda bo'ldim. Chetdan qarab turdik biz Sanjar bilan, lekin muxlislar bilmaydi, ancha hozir ularga qiziq juda ham. Siz taassurotlaringizni bir aytib bering. Taassurotlar juda ham zo'r bo'ldi demayman-ku, lekin hayotda bunaqa tushkunlikka tushib, siqilib qolmagandim hech. Yaqin akam birdaniga yo'q bo'lib qolgani, quloqim tegida balo degan narsa ketmadi-da, shu suv o'rtasiga borgunimizcha kema qimillagani sari meni qanday hayajon kuchli yurashdi, chunki dengizdan shunaqa suv o'rtasidan qo'rqaman-da. Eng qizig'i ular kiymagan-da, yani baloni men kiydim. Dasho shu xavfsizlikchilarni MTS xodimlar bilan maslahatlashgan holda ikkita qo'yib qo'ygan edi. Doston nimaga kiymadi? U yerda bizning mikrofonlarimiz bor edi. Ha, qo'rqmayman, shu yerda katta bo'lganman deb. Dostonni suvning tagidan 100 metr ayvadan olib chiqib ketdisan, bu yoqqa qaragunchi. Hech qanday xavotirli bo'lganim, lekin hayotda shunaqa bo'lsa og'ir bo'lardi. Juda. Endi men shuni his qilib ko'rdim. Shunaqa sovuq edi, lekin suvga tushganimni his qilmadim-da, qo'rquv bilan anaqa eng yuqorida suvga tushdim. Qolaman deb o'yladim. Lekin mana balon suvga tushib tepaga olib chiqib qo'yadi. Dilshod, yana bitta narsa, suvga sakraganingiz haqida to'xtalib o'tmoqchiman. Katta balıq var, katta sudan korkaman deyip durup siz. Lekin barabır sakiradiyiz. Qaysi kuchsizni mecbur kıldı uşaq sakirashga. Odam gerçiliği. Odam gerçiliği. Biz oylagan niyatimizga yettik deb o'ylayman. Hammasi joyida. Bu MTS xodimlariga ham kattakon rahmat. Biz bilan shu 2 kun 3 kun mobaynida vaqtligini ayamasdan tayyorgarlik qilib, shu Doston suvdan qanaqa olib chiqib ketish kerak. Hammasini syomka qildik-ku. Lekin operatorlarimizning aybi bilan o'chib ketib qopti. Shuni o'yladi-yu. Bu yog'ini bermasdan ilojimiz yo'q. Bali undanda boshqa inson bo'lganda ham, muxlislarimiz yoki kuzatuvchilarimiz bo'lganida ham, odamgarchilik yuzasidan menimcha sakrab. Dilshod xafa bo'lishi ko'rsatuvdan xafa emasmiz. Ma'naviy oziq oldingiz o'zingizga. Endi Instagramda hazillarni ham shunga yaqinroq odamlarga foydasi tegadigan ani qo'rqitadigan hazillar qilasizlar-yu. Ularni hazillar qilishar ani. Manikini oltirib olib, va degan hazillar bor. Bu ko'rsatuvimiz bilan o'zi nima demoqchi edik, Sanjar? Bu ko'rsatuvimiz bilan odamgarchilik, odam bir-biriga mehr-oqibatni ko'rsatmoqchi edik. Qalin bo'lish kerak bu 5 kunlik dunyo deydik-ku, hammasi o'tadi ketadi. Uning ustiga yaqinda mana kunlarimiz isib, cho'milish mavsumi boshlanyapti. Cho'milish mavsumida cho'milish mumkin bo'lgan joyda cho'milishni tavsiya qilamiz. Buni MCS xodimlari ham tavsiya qilishadi. Albatta, Toshkent viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasiga minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat ular bizga o'sha kuni yordam bergani uchun. Boshqa payt ular yoningizda bo'lmasligi mumkin. Dilimega ham, Dirshodga ham minnatdorchilik bildiramiz. Dirshod, rahmat va saroq mahsulotlaridan. Bizani yana minnatdorchilik bildiradigan tashkilotlarimiz bor. Bizlarning bosh homiyimiz Bravo sut va saroq mahsulotlariga minnatdorchilik bildiramiz. Hamkorimiz Mikrokam savdo belgisiga minnatdorchilik bildirgan holda bugungi sonimizni tugatamiz. Dilshod rahmat. Hammaga kattakon rahmat bizni kuzatishda davom etinglar. Dilshod xafa emasmisiz? Hammaga kattakon rahmat, xafa bo'lishini kuzatishda davom etinglar. Xos, bitta narsani juda orzu qilganman gapirishni. Agar keyingi safar siz bizni kameramizga tushib qolsangiz, xafa bo'lishoq ko'rishguncha. Bravo saryog'ini tanlang. Bravo, haqiqiy saryog, haqiqiy lazzat. Xafa bo'lishoq. Xafa bo'lishoq. Xafa bo'lishoq. Xatlarimiz qaltis biroq, qalblaringiz zo'r tushdan biz yiroq. Oz-moz ko'ngillarni ko'taray deymiz, buning uchun aslo xafa bo'lmaysiz. Yashirin kameralar har tarafda Har qanday holatda ham sen kulib boq Zo'r TV'da bizni ko'ring har hafta Xafalarimizga xafa bo'lishoq
bo'lishoq xafa bo'lishoq